O'zbekiston IT eksportida yangi rekord. İlk bora 3 oyda 57 milyon dollarlik IT xizmatlari eksporti amalga oshirildi. 5 yil avval bu kabi natijani tasavvur qilish qiyin edi. O'sha vaqtda IT eksporti hajmi 1 yilda e'tibor bering 600 ming dollardan oshmagan. Bugungi kunda esa 1 kunda 600 ming dollardan ko'proq IT xizmatlari eksport qilinmoqda. Prognoz esa 300 milyon dolar. Yangi kompaniyalar, eksklyuziv loyihalar va million-million dollarlik shartnomalar. IT bundan buyog'iga iqtisodiyotimizdagi top driver tarmoqlar ro'yxatida yuqorilab boraveradi. Negaki bugun xalqaro IT kompaniyalar O'zbekistonni tanlamoqda. Xo'sh, nega? Скорее радуюсь тому, что президент уделяет внимание этому направлению. Если президент уделяет внимание, то... Президент ушбу сахаге этбор каратеоткенедан хурсантман, чунки агар давлат рахбару шундай мунасабатта болса, башка даражаларда хам коллап куватлоу болады. Буны IT компаниялар жуда кадрлайды. Біз tanlovimizdagi boshqa davlatlar bilan solishtirganimizda bu yerda iqtisodiyot jadal rivojlanayotganini ko'rdik. Men ko'plab biznes sohasi vakillari bilan suhbatlashdim. Ularning taraqqiyot sari qarashlari, intilishlari ijobiy ekanini sezish mumkin. Bu albatta bizni ham ruhlantiryapti. 7 oy davomida biz iqtisodiyotning faol rivojlanishiga guvohmiz. O'sayotgan bozor har qanday biznes egasi uchun juda muhim. Men davlat tomonidan IT sohani qo'llab-quvvatlanayotganini ko'ryapman. Bu bejiz emas, chunki rivojlanish uchun salohiyat katta. Bu yerga xorij kompaniyalari kelmoqda. Shunday ta'sirot uyg'onmoqdaki, IT sohada tez orada katta sakrash yuz beradi va rejadagi barcha maqsadlar amalga oshishiga ishonch ham baland. Bu to'g'ri yo'l deb hisoblayman va jarayonda faol harakat qilish kerak. Men boshqa IT kompaniyalari o'sib borayotganiga guvohman. Infratuzilma ham takomillashyapti. So'nggi 5 yilda tarmoqda katta sakrash kuzatildi. Tasavvur qilish uchun bugungi kunda IT kompaniyalar soni 1200 dan oshdi. Ularning 3dan 1 qismi esa IT mahsulotlarini xorijga eksport qilmoqda. 5 yil avval bu ko'rsatkich deyarli 0 ga teng bo'lganini hisobga olsak, haqiqatda katta sakrash. O'zbekistondagi IT jozibadorlik natijasida ko'plab xorijiy kompaniyalar mamlakatimizni tanlamoqda. Tahlillarga ko'ra 2022 yilda eksportyor kompaniyalar soni 3 baravar oshgan. Xorijiy kapital ishtirokidagi kompaniyalar soni esa 7 baravarga ko'paygan. Boshqacha aytganda O'zbekiston chet el IT kompaniyalari uchun jozibador manzilga aylanmoqda. Natijada endi tumanlar darajasida ham kompaniyalar o'z IT mahsulotlarini taklif qilmoqda. I think the IT culture it's very driving here, right? O'ylashimcha IT O'zbekistonda driver tarmoqqa aylanib boryapti. Bu borada prezidentning IT park ochish tashabbusi, tarmoqni tez sur'atlarda rivojlantirish choralari oldinga tashlangan dadil qadam. Yangi g'oyalarni tatbiq etish, yangi startaplar ishlab chiqish, kompaniyalar tashkil etish uchun qulay mamlakat. Albatta, xorijiy kompaniyalar yirik tashkilotlar uchun ham juda qiziq lokatsiya. Ular IT know-howlardan foydalanib, bu yerdagi ustuvor jihatlarni ishga solib, yangi loyihalarga asos solmoqchi. Mening fikrimcha O'zbekiston demografik jihatdan yosh mamlakat, aholining katta qismi 30 yoshgacha bo'lgan yigit-qizlar va ularning ko'pchiligi IT bilimlarini o'zlashtirgan. Ular o'z ishidan zavq olmoqda. Biz ana shu intilishdan foydalanib, IT tadbirkorlarni xalqaro darajaga olib chiqishni ko'zlayapmiz. IT eksportida Revatekni lider kompaniya deyish mumkin. 5 yil avval faoliyatini 300 ming dollarlik eksport bilan boshlagan IT tadbirkor Nodir Turdumatov bugun bir necha 10 million dollarlik eksport shartnomalariga ega. Endi albatta boshlaganimizda ancha hayajon bo'lgan, chunki boshda eksportimiz 300 ming atrofida bo'lgan. Davlatimiz rahbari to'g'ri yondashuv bilan to'g'ri yo'l ko'rsatib, albatta chiqadi 1 millionga deganda mana sekin-sekin udalayapmiz. O'tgan yili korxonamiz 20 milliondan oshiq eksport qildi. Bu agar oladigan bo'lsak 300 mingdan 20 millionga chiqish, bu bir necha barobar eksportni o'sishi degani. Bu nimadan dalolat? IT sohasiga ko'rsatilayotgan e'tibor va infrastrukturaga qilingan investitsiya bu o'z samarasini beryapti deb o'ylayman. Boshida arzon ishlardan boshladi, ya'ni oyligi 500 dollar, 600 dollarlik ish boshlagan bo'lsak, bugunga kelib eng qimmat ishchilarimiz 4000, 5000 dollar olayotgan bo'lsa, o'rta zvinodagi ishchilarimiz maoshi 2000 ga ko'tarildi. Shu kecha kunduzda. Bugun Revatek mijozlarining aksari AQSh yoki Yevropaning gigantlari, o'z yo'nalishida top kompaniyalar.
Bugünkünde Amerika'da iki şöyle degen korxona bilan ishlaymiz. Bu dünyadaki Amerika bozorida ham top korxonalardan biri hisoblanadi ve ular o'ziga hamkor qidirayotganda talablari juda yuqori. O'rtacha 4-5 oy jarayonni oldi, ya'ni audit qilish jarayoni va bundan muvaffaqiyatli o'tdik. Bu nima degani? Ya'ni bizani korxona ham O'zbekistondagi yetib chiqayotgan korxonalar ham darajasi o'sib borayotganligidan dalolat. Germaniyadagi hamkorlarning ham investitsiya portfoliosi 18 milliard. O'zbekistonni ular hamkor ko'rishini sababi inson kapitali juda ko'p. Ikkita taraflama birdek manfaatdor bo'lgani uchun ularga ham qiziq, bizga ham qiziq. Ya'ni bizga ko'proq ishchi o'rinlari, katta-katta korxonalarni ham O'zbekistonga qiziqishi ortib bormoqda. Ochig'ini aytish kerak, bu bir kunda, ikki kunda bo'ladigan narsa emas. Boshlaganimizdan shu kungacha 5 yil vaqt o'tgan bo'lsa, kundan kunga shu o'zimizni, O'zbekistonni pozitsiyasini va o'zimizni brendni shakllantirib boryapmiz. Boshqa davlatlar bilan masalan, agar solishtiradigan bo'lsak, masalan, Hindiston, Filippin, Meksika yoki Sharqiy Yevropa davlatlari bilan solishtirganda bizdagi sifat balandroq. Ya'ni yoshlarimizni intellekti, yoshlarimizni bilimi, salohiyati juda baland. Tahlillarga ko'ra 2021-yilning dastlabki choragida IT mahsulotlar eksportidan 5 million dollarlik daromad tushgan. 2022-yilda bu ko'rsatkich 17.5 million dollarga teng bo'ldi. Shu yilning dastlabki 3 oyida esa IT eksporti 57 million dollardan oshdi. Ya'ni 2023-yilning birinchi choragida 2021-yil davomidagi eksportdan ko'ra ko'proq natijaga erishilgan. Kompaniyamiz 2019-yilda tashkil qilingan bo'lib, asosan business intelligence, ya'ni ma'lumotlarni tahlil qilish va vizualizatsiya xizmatlarini ko'rsatish bilan shug'ullanamiz. Asosan xizmatlarimizni AQSh davlatiga eksport qilamiz. O'tgan yili biz eksportimiz 111 ming AQSh dollari bo'lgan bo'lsa, birinchi chorakda, bu yil birinchi chorakda eksportimiz 185 ming dollarni tashkil qildi. Yana bir maqsadlarimizdan bittasi bu eksportimiz o'tgan yil 1.5 million AQSh dollari bo'lgan bo'lsa, bu yil shu eksportimizni 2 million AQSh dollariga yetkazishni maqsad qilganmiz. Buning uchun bizda hamma sharoitlar, imkoniyatlar yetarli deb o'ylaymiz. Eksportimiz kuchayganini, oshganligini sababi asosiy sabablardan biri bu yurtimizda o'sha IT sohasiga berilayotgan yuqori e'tiborni, aynan prezidentimiz olib borayotgan siyosatlardan bilamiz. Yaratib berilayotgan sharoitlardan foydalangan holda biz talantli yoshlarni o'qitishga biz bog'laydik. Buning natijasida esa eksportimiz oshdi, ish o'rinlari bilan ta'minlash oshdi. IT sohasini nimaligini bilmaydigan, lekin talanti yuqori bo'lgan yoshlarimizni biz kashf qildik. Imkoniyatlardan foydalangan holda. O'zimiz o'qitgan talabalarni, yoshlarni 80 tasini kompaniyamizga ishga olganmiz. Bundan tashqari hozir Xorazm viloyati, Qashqadaryo viloyati va Toshkent shahrida bizning onlayn o'quv platformamiz mavjud. Bu platformamizda bugungi kunda 100 dan ortiq yoshlarimiz ta'lim olmoqda. Bugungi kunda xorijiy hamkorlar bilan muzokaralar olib boryapmiz. Xususan Yaponiyalik biz hamkorlarimiz bilan muzokaralar olib boryapmiz. O'quvchilarimizga qo'sh ingliz tilidan tashqari, demak, yapon tilini ham o'rgatish va aynan Yaponiyada o'sha yuqori IT sohasida ish o'rinlarini topish bo'yicha ularga yordam berish masalalari bo'yicha muzokaralar olib boryapmiz. Bu esa o'z navbatida ish o'rinlarini ortishiga, yuqori maoshli ishlarni ortishiga va intellektual mehnat bilan yoshlarimizni keyingi kelajagini qurishga yordam beradi. O'tgan yil bilan solishtirmoq qiladigan bo'lsak, 2022-yilda birinchi choragini biz 2.5 milliard so'm bilan yopgan bo'lsak, shu yilda birinchi choragini biz 4 milliard so'mdan ortiqroq mablag' bilan yopganmiz. O'tgan yildagi biz yilda 1 million dollar bilan yopgan bo'lsak, bu yilda biz kamida shu 2 million dollar bilan yopish niyatida turibmiz. Buni asl sabablari hozirgi bo'layotgan muhitda. Muhit biz uchun ancha qulaylik yaratib berilgan, prezident qilayotgan hozirgi siyosati bizga katta yordam tiyot. Buni biz finansiy jihatdan juda yaxshi sezib o'tiribmiz. Davlat tomonidan raqamlashtirish tizimiga o'tib ketish, vazirlik bilan ishlashimiz ham aynan shu hozirgi bo'layotgan siyosati, ya'ni bugun hozirgi muhitda yordam bo'ldi. Biz hozir ko'pchilik davlatlar bilan ishlayapmiz. O'zbekiston hozirgi vaqtda raqamlashtirishga ochiq bo'lgani uchun ko'pchilik kompaniyalar o'zining sarmoyasini O'zbekistonga kiritmoqchi. Keling, endi IT industriyaning rivojlanish dinamikasini aniq hududlar misolida tahlil qilsak. Bahrom Jalilov Farg'onadagi IT Park filiali direktori va uning aytishicha, 2023-yilda viloyatda IT xizmatlar eksportida o'ziga xos rekord qayd etiladi.
3 yil 4 yil oldu ham biz eksportga ishonmaganmiz. Bu narsa bunchalik darajada rivojlanadi va bunchalik imkoniyatlar yaratiladi deb o'ylamaganmiz. Oddiy qanaqa qilib IT kompaniya ochish, uni qanaqa qilib boshqarish, jamoa, ichki muammolar bilan ovora bo'lganmiz. Bizning hozirgi qadamimiz va faoliyatimiz asosan endi faqat va faqat eksportga yo'naltirilyapti. 2022 yilda eksport hajmi 322 mingni tashkil qilgan bo'lsa, hozirda 2023 yilda birinchi choragini o'zida bu ko'rsatkich 229 ming dollarni aks ettirdi. Oldin faqat shaharlardan IT kompaniyalar bo'lgan bo'lsa, endi tumanlarda ham IT kompaniyalar tashkil topdi va endi 23 yilgi prognoz 1 million dollardan oshirishni reja qilganmiz. Bu rekord natija deyish mumkin bemalol. Potensial bormi? Potensial bor. Hozir mana Dubaydan yangi kompaniyalar qiziqish bildiryapti. Dubaydan ikkita kompaniyamiz Farg'ona viloyatiga kelib, ikki nafar eksport kompaniyani tashkil qilish bo'yicha hozirda muzokaralar amalga oshirilyapti. Albatta, bu natijalar va bu imkoniyatlarni zamirida davlat xabarimizni sohaga qaratayotgan e'tiborlari va siyosiy irodani alohida ta'kidlab o'tish kerak. Sababi sohaga e'tiborni berilishi bizga juda ham qo'l kelyapti va biz bunga ishongan, tayangan holda faoliyatimizni qo'rqmasdan olib boryapmiz. Davlat rahbari tomonidan e'tibor bu bizga yoshlarimizga katta ishonch va kuch-quvvat beryapti deb bo'laveradi. Eksport salohiyati bor degani. Ya'ni 3-4 milliard eksportga chiqsa bo'ladi. Boshida shu davlatimiz rahbari 1 milliard ki chiqamiz deganlarda biz sal hayajon bilan oladigan bo'lsak, bugun kunda 1 milliard muammo emas deb o'ylayman. Chunki bu narsaga erishish uchun poydevor, fundament juda mustahkam. Infrastruktura jihatdan biz O'zbekistonda muammo yo'q. Ya'ni o'sha jahon miqyosidagi korxonalarga xizmat ko'rsatish uchun o'ylaymanki, soha tomonidan yetarlicha investitsiya kiritildi. Yoshlarni to'g'ri tarbiyalab, o'sha yo'nalishga yo'naltirsak, o'ylaymanki, O'zbekiston shu masofaviy xizmat ko'rsatish bozorida o'zini brendini mustahkamlab boradi. Ko'rsatayotgan xizmatlarimiz sifatini oshira olsak, bu yildan yilga o'sib boraveradi. Yaqin yillar ichida O'zbekiston ham shu 1 milliardlik ko'rsatkichni bosib o'tadi degan fikrdaman. Bugun bir guruh farg'onalik yoshlar tomonidan tashkil etilgan Anteco kompaniyasi ham allaqachon global darajaga chiqqan. Eksporti ham chakki emas, yilning boshidan 500 million so'mdan ko'proq tushum. Мы основали нашу компанию в 2020 году. Kompaniyamizga 2020 yilda asos solingan. O'sha paytda eksportimiz katta bo'lmagan. 2021 yilda bizda o'sish kuzatildi va yilni 100 million so'm daromad bilan yopdik. 2022 yilda esa natijalar ancha yaxshilandi. Soha taraqqiy etdi, imkoniyatlar ko'lami oshdi va natijada 1 milliard so'mdan ko'proq foyda ko'rdik. 2022 yilning birinchi choragida 200 million ko'rsatkichini qayd etgan bo'lsak, 2023 yilning hozirgi davrigacha 600 million so'mlik eksportni amalga oshirdik. Bu albatta IT sohasining rivojlanayotganligidan darak beradi. Boshqacha aytganda, prezident IT ni qo'llab-quvvatlaydigan katta imkoniyatlarni taqdim etmoqda. Eksport shartnomalari bu yangi ish o'rinlari degani. Hozirda O'zbekiston IT bozorida faoliyat ko'rsatayotgan kompaniyalarda 20 mingdan ziyod yosh mehnat qilmoqda. Oxirgi 3 oyda 2 mingdan ziyod yangi yuqori daromadli ish o'rinlari yaratildi. Bugun ular top kompaniyalardan buyurtmalar olmoqda va IT xizmatlari ortidan yaxshigina daromad ham topmoqda. Farg'onalik yoshlarga bugun IT nima beryapti? 10-15 yashar atrofidagi bolalar 300-500 dollargacha daromad topishi bu hozir kundagi yoshlarga yangilik bo'lmay qoldi. 3 yil 5 yil og'ida bunaqa daromad u 25-30 yashardagi IT mutaxassisda ham bo'lmagan. Biz yangi yoshlarimiz kashf qilyapmizki, chet elda har xil dizaynerlik kompaniyalarida yoki o'sha o'yin yaratadigan korxonalarda Farg'onalik yoshlarimiz freelancer bo'lib, yiliga 40 ming 50 ming dollarlik shartnoma bilan masofadan ishlashyapti. Eng asosiy bitdagi urg'u berishimiz mumkin bo'lgan narsa, ya'ni aqliy salohiyat. Ya'ni inson kapitali bu yerda endi yuqori o'ringa chiqyapti desek bo'laveradi. Yoshlarimiz endi chet elga chiqmasdan ham chet el sharoitidagi ish va daromadni o'zini shahrida, o'zini viloyatida, o'zini uyida topishi mumkin. Great potential
Yüksek salohiyat birincisi. İkincisi bu yerde yosh tadbirkorlarning o'sishi. O'zbekistonga sarmoya kiritish uchun imkoniyat yuqori. Umuman investitsiya uchun munosib manzil. Plug and play mamlakatga yangi darajadagi global innovatsion o'lchamlarni olib kira olamiz deb umid qilaman. Bugun uzoq kutgan ilk qadamlarimizni qo'ydik. 16 ta yangi startapimizni O'zbekiston va xalqaro miqyosda rivojlantirish niyatidamiz. Biror ishga qo'l urganingizda atrofingda muvaffaqiyatli startaplar amalga oshirilayotgani, xuddi Silikon vodiysi kabi ekotizim shakllanganini ko'rish muhim. O'zbekistonda o'sha yaxshi muhit bor. Tarmoqni qo'llab-quvvatlaydigan qonuniy baza mavjud. Guvohi bo'ldingiz, global IT bozorida yangi O'zbekiston brendi ommalashmoqda. Eng asosiysi, mahalliy bozorga jahon IT gigantlarining qiziqishi ham ortib boryapti. İshonamizki, ushbu sa'y-harakatlar bilan 300 millionlik davon albatta zabt etiladi.